Assalomu alaykum, Mahalla telekanalida Minbar talk show'si. Bugun siz bilan millat salomatligi haqida. Ya'ni bugun kun tartibida ko'p bora takrorlanayotgan ruhiy salomatlik haqida gaplashamiz. Bugungi mavzuimiz doirasida bir guruh mutaxassislarni studiyamizga taklif qilganmiz. Ular bilan ko'rsatuvimiz davomida aynan shu masalalar bo'yicha bahs, munozaralar olib boramiz. Ruhiy salomatlik masalasi bundan masalan 10 yil, 15 yil oldingi bilan solishtiradigan bo'lsa, bu millatning yoki odamning yoki aholining bir salomatligi yoki ruhiy holati bilan bog'liqmi, balki zamonning rivojlanishi bilan bog'liqmi? Bugun ayni kunlarda ko'proq ishlatilyapti, ko'proq shu ruhiy salomatlik haqida ko'proq gapiryapmiz. Balki ruhiy salomatlik haqida endi bilyapmizmi yoki endi ehtiyoj tug'ilyapmi? O'zi umuman kun tartibiga endi ko'proq chiqishining sababi nimada o'zi? Ruhiy salomatlik bu aslida holat. Agarda mumkin bo'lsa, men bunga farovonlik holati degan bo'lar edim. Bu holat bo'ladi, ya'ni o'sha insonlarimizni, millatimizni mana milliy ruhiy salomatlik deb qo'shib aytganimizda bunga aytgan bo'lardimki, hozirgi zamonda o'zingiz aytgandek zamon shiddat bilan ketgani uchun endi ehtiyojlarimiz ko'paydi. Ruhiy salomatlik bu stress, depressiya, nafaqat, balki ortiqcha xursandchiliklarni ham holatini namoyon qiladi. Shuning uchun hozirgi zamon zamonaviy psixologiyadan ham mana o'zim dars beraman. Zamonaviy psixologiyada ham shuni ko'rsatadiki, bu ehtiyojlar orqasidan kelib chiqadigan farovonlik holati hisoblanadi. Faqat biz bilishimiz kerak, ruhiy salomatlik va psixologik salomatlikni ozgina farqlari bo'ladi. Endi hozir ko'rsatuv jarayonida buni yana agar savollaringiz bersa, o'shanda qo'shilib aytsa bo'ladi. Mutaxassisning fikrlariga qo'shimcha qiladigan bo'lsak, ruhiy sog'lom inson deganda sotsial muhitga oson moslasha oladigan, undan tashqari hayotiy normal stresslarga dosh bera oladigan hamda samarali mehnat qilish imkoniga ega bo'lgan shaxs ruhiy sog'lom shaxs hisoblanadi. Ya'ni ruhiy sog'lom inson hisoblanadi. Bugungi kunda insondagi temperament, xarakter va turli xildagi miya mahsullari, ya'ni miya mexanizmlarini o'rganish yanada chuqurlashgani sari ruhiy salomatlikka bo'lgan ehtiyoj kundan-kunga oshib bormoqda. Umuman hozir millatning ruhiy salomatligi deb boshladik gapni. Millat, masalan, bir kishining, bir odamning ruhiy salomatligi deganda bu tor tushuncha bo'lishi mumkin, lekin millatni, butun bir aholini yoki bir katta bir qatlamni ruhiy salomatligi endi bu kattaroq, dolzarbroq tushuncha. Umuman bu o'sha katta bir qatlamni yoki aholini, katta bir guruhning ruhiy salomatligini umumiyligi qanday belgilanadi, nima bilan belgilanadi bu? Bilasizmi, men o'ylayman, agar jamiyatda haqiqatdan ham ruhiy salomatlikka kuchli e'tibor qaratilsa, jamiyatdagi insonlarni hayotini sifati ancha oshadi. Mamlakat rivojlanadi. Va bu narsa seziladi. Chetdan qaraganda. Xo'p. Mana o'zi umumiylikda, masalan, bir kishining ruhiy holati, bir kishining, masalan, meni ruhiy holatim, masalan, jamiyat uchun unchalik ahamiyatli bo'lmasligi mumkin, masalan, bitta o'zim bo'lganim uchun. Lekin jamiyatdagi o'sha ruhiy holatlar bir nechta kishilarning yoki bir nechta yuzlab, minglab kishilarning o'sha ruhiy holati bir xil yoki har xil bo'lishi bilan jamiyatda ruhiy holati, jamiyatda millat ruhiy holatini belgilash mumkinmi? Shunaqa belgilanadimi o'zi? Millatning umumiy ruhiyati ijtimoiy jamiyatda. Mana siz aytdingizki, meni ruhiyatim aniqlaysiz, lekin millatnikichi? Millatniki bo'lganda bu jamoaviy. Bizda psixologiyada guruhlarga bo'linmalar ham bor, masalan, o'sha jamoaviy birgalikda to'g'rilasa bo'ladi ruhiyatni. Bunga umumiy bitta ehtiyoji bo'lmaydi, ya'ni ijtimoiy jamiyatni ta'siri, ishlayotgan kollektivingiz, berilayotgan vazifangizdan kelib chiqqan holda millat ruhini bemalol nazorat demaymanda, lekin o'sha nima deydi, bitta qalamni ham olsak yo'namizu sinib qolsa, yo'nsangiz maza qilib chizasiz. Ana o'shanday qilib to'g'rilab, biz yo'nalishlarni to'g'rilaydigan inson mutaxassislar hisoblanamiz. Tarbiyalash mumkinmi umumiy qatlamni xuddi shunday qilib? Qadriyat, tarbiya, tarbiyasiz bo'lmaydi. Aynan pedagog psixologlarni, psixiatrlarni ham o'sha ruhiy salomatlikni birgalikda olib borgan natijasi katta bo'ladi. Tushunarli. Hozir tomoshabinlarimiz
Umuman aholida shunaqa holat bo'ladi, ruhiy holat, ruhiy salomatlik yoki ruhiyatni buzilishi deb aytilganda psixolog yoki psixoterapevt yoki psixiatrga murojaat qilish degan umumiy tushuncha bor, lekin shunday vaziyatlar bo'ladi. Bu uchta tushunchani bir-biridan farqlay olmaydigan holatlar bo'ladi. Keling, shuni bir farqlab olaylik. Psixolog kim, psixiatr kim, psixoterapevt kim? Shuni bir oldin oddiy tomoshabinlar uchun bir ochiqlab olaylik. Aynan bergan savolingiz bo'yicha, demak, ajratib olsak, psixolog kim? Xo'p. Psixokorreksiya nima ishlarni qiladi? Psixodiagnostika nima? Psixoterapevt kim? Psixiatr kim? To'g'rimi? Psixolog aynan sog'lom insonda aynan ruhiyatida qandaydir o'zgarishlar bo'ladi, to'g'rimi? Qandaydir tushkunliklarga tushgan holatda psixologga murojaat qiladi. To'g'rimi? Psixokorreksiya nima? Psixodiagnostika nima? Psixodiagnostika bu aynan tashxis qo'yiladi. Psixokorreksiya esa bu tuzatish ishlarini olib boriladi. Psixiatr aynan bu aqli, ya'ni ongida yoki bo'lmasa qandaydir nuqsoni bo'lgan insonlarni davolaydigan doktor hisoblanadi. Aslida psixologiya, psixoterapiya va psixiatriyani chegaralari bir-biriga juda ham qo'shilib ketgan va ajratish qiyin. Chunki uchta sohadagi mutaxassislar ham faqatgina ruhiyat bilan ishlashadi, lekin biroz farqi bor. Nima? Psixologlar sog'lom insonlar bilan ishlashadi. Sog'lom, shartli sog'lom insonlar hayotdagi qaysidir bir to'siqqa uchrab, frustratsiya degan tushuncha bor, yo'l topa olmasdan qiynalgan vaqtlarida murojaat qilishlari mumkin. Psixoterapevt vrach bo'lishi kerak, shifokor bo'lishi kerak. Psixoterapevtga xuddi psixolog kabi, deylik, qandaydir muammolarga uchragan yoki bo'lmasam klinik diagnozlar bor bizda. Depressiya bor, trevoga bor, fobiyalar, qo'rquvlar bor. Mana shu holatlar bilan ishlaydi shifokor psixoterapevt. Psixiatr xuddi shu muammolar bilan ishlaydi, lekin dori preparatlari qo'llash huquqiga ega, ya'ni farmakoterapiyadan foydalanadi. Xo'p, buni qandaydir bir bosqichlarga ajratsa bo'ladimi? Masalan, bir kishining ruhiy holatini psixolog jihatdan, psixiatr va psixoterapevt jihatdan qandaydir bir bosqichlarga. Endi misolim qo'pol bo'lishi mumkin. Masalan, bir kishini to psixoterapevtga shu davolanishiga qadar bo'lgan jarayoni sal qo'pol tuyulishi mumkin, lekin masalan, sog'lom odamni to ruhiy kasallik holatigacha bo'lgan jarayonda bu qandaydir bosqichlarga ajratsa bo'ladimi? Jumlani shu gapdan boshlashni xohlayman. Sog'lom insonlar ham shifokor psixiatrga murojaat qilishadi. Xo'p, deylik, bitta vaziyatni oladigan bo'lsak, insonda tushkunlik bo'ldi. Inson birinchi navbatda psixologni oldiga borishi kerak bo'ladi. Psixolog uni tekshirib, diagnostika qilgandan keyin psixologlarda patopsixologik diagnostika bo'ladi, testlari, so'rovnomalar. Shu asosida, suhbat asosida tekshiruvlardan o'tkazgandan keyin, agar bu insonda klinik tashxislarga deylik shubha uyg'onmasa, psixolog mustaqil ravishda ishlashi mumkin. Lekin qandaydir klinik tashxislarga deylik shubha uyg'onsa psixologda, bo'lishi mumkin, bu insonda shunchaki tushkunlik emas, balki kuchli qayg'u va depressiya holati bo'lyapti. Agar shunday bo'lsa, psixolog zudlik bilan bemorni yoki insonni jo'natishi kerak bo'ladi shifokorlarga. Chunki bu yetarlicha asos hisoblanadi. Shifokor talab qilinsa. Xo'p. Shifokor psixoterapevt xuddi psixolog kabi, lekin klinika sharoitida qaytadan eksperimental psixodiagnostika qiladi. Bundan tashqari, shifokor bo'lganidan keyin analizlar qiladi, boshqacha diagnostikalarni qiladi, hamma kompleks diagnostikalar qilinadi. Va depressiyani avamiza ko'p, biz kuchli depressiyani. Kuchli depressiyada psixoterapevt psixiatr bilan birga ishlaydi. Birga. Ya'ni bu degani bizni xalqimizda shunaqa tushuncha bor, juda ham ko'pchilikda eshitganman, bizga keladigan bemorlarda ham eshitaman. Qo'rqishadi. Bizni shifoxonadan qo'rqishadi, bizni mutaxassislarimizdan qo'rqishadi, insonlarning gapidan qo'rqishadi. Insonlarga oson qiynalib, lekin boshqalarga muammosini ko'rsatmasdan yashash. Ya'ni oddiyroq qilib aytganda, ruhiy salomatliklar shifoxonasi yoki ruhiy salomatlikni davolaydigan shifokorlarga qo'rqadi. Xuddi qo'polroq qilib aytganda, men jinni emasman-ku, jinnixonaga. Xuddi shunday va insonlarni psixologlarga ham xuddi shunaqa deb o'ylashadi. Aha.
Bilasizmi, bizda o'ylashadiki, qanaqadir ro'yxat yuritiladi, yo o'sha ro'yxatga tushib qolishdan qo'rqishadi. Lekin bu narsa hozir, misol uchun kelgan bemorlarning hammasi ro'yxatga qo'yib qo'yilmaydi. Bemalol qo'rqmasdan muammo bo'ldimi, shifokorga murojaat qilinishi kerak. Psixoterapevtga borsak, masalan, kimdir borsa, masalan, men psixoterapevtga borsam, qandaydir muammo bilan, u albatta meni o'zini kasali sifatida ro'yxatga olib, nazoratga olib qo'ymaydimi? Yo'q, bunaqa narsa yo'q. Tushunarli. O'zi umuman psixologga borish Ulug'bek qo'shimcha qilmoqchi edim. Qo'shimcha qilmoqchi edim. Qisqa qilib aytganda, psixologlar nevroz holatlari bilan ishlaydi, ya'ni qo'rquv, depressiya, xavotir, yana shunga o'xshash. Ana endi u nevrozdan psixozga o'tadigan bo'lsa, ya'ni patologik buzilishlar. Ularda ko'zimga bu narsa ko'rinyapti, orqamdan ta'qib qilishyapti, kechalar yaxshi uxlolmayman, kelib misol uchun bosim holatlari bo'ldi, bosishyapti, lekin u odam yo'q, ko'ra olmayman, lekin ko'zimga narsalar ko'rinyapti deydigan holatlar bo'lishi mumkin. Ana shunday holatlarda psixiatrga murojaat qilinadi. Psixologga borishga kech, psixiatrga hali erta, ana o'sha vaqtda psixoterapevtga murojaat qilinadi. Xo'p, jamiyat orasida yana shunaqa narsa ko'p bo'lishi mumkin, hammada ham emas, ko'pchilik insonlarda psixologga borsam, mana jinni deb o'ylashadi. Men jinni emasman. Psixologga muhtojlik joyim yo'q degan fikrlar mavjud. Undan tashqari, yana insonlarning orasida bu shubhaga, ya'ni gumonga borishning sababi ham ko'p. Hozir kunda nomutaxassis bo'lgan psixologlarning ko'pligi. Aynan aniq mutaxassisni qayerdan ajratib olaman degan savolga javob topisha olmaydi. Yoki borgan mutaxassis ham, psixolog ham aniq mutaxassislik bo'yicha, doirasi bo'yicha psixolog emasdir. Ya'ni u ezoterik bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam nima deydi, parapsixologiya bilan shug'ullanadigan inson bo'lishi mumkin. Ya'ni ilmiy isbotlanmagan yo'nalishlar. Psixologiyada konkret ilmiy isbotlangan yo'nalishlar, ya'ni maktablar bilan shug'ullanadi, gestalt terapiya, kognitiv terapiya, psixanaliz, ya'ni psixologiyaning ham 300 dan ortiq turi bor. Misol uchun psixologga bormoqchi bo'lgan inson savol berish kerak, o'zi oliy ma'lumotlimi? Diplom bormi? Qanaqa sertifikatlarga ega, necha yildan beri shug'ullanadi va qaysi yo'nalish bo'yicha? Misol uchun doktorlar ham bo'linadi-ku, tish doktori, kardiolog yoki bo'lmasam ko'z doktori. Psixologlarda ham shunaqa. Oila psixologi bor, bolalar psixologi bor, kattalar psixologi yoki bo'lmasam turli xildagi biznes psixologlar bor, biznes coachlar. Shu yo'nalishlar orqali o'zlari savol berib, aniqlab, o'zlariga kerakli yo'lni tanlab borganlar yaxshi. Men to'ldirgan bo'lardim. Psixoz haqida gapirdilar. Psixiatrlarga psixoz bilan murojaat qilishdan ham umuman qo'rqish kerak emas, chunki o'tkir psixoz bitta bo'lib insonda qanaqadir davr mobaynida butun hayot davomida boshqa bezovta qilmasligi mumkin. Bu hech qanaqa tamg'a emas inson uchun. Umuman psixoterapevtga, psixiatrga, psixologlarga murojaat qilish insonlar uchun hech qanaqa tamg'a emas. Bu bizning sohadagi mutaxassislar ham xuddi stomatolog, ginekolog, urologlarga o'xshab ishlashadi. Inson bilan yordam berish uchun. Yana bitta to'ldirishim bor. Hozir aytib o'tdilar psixologlar haqida. Haqiqatan ham aytgan gaplariga qo'shilaman. Bundan tashqari psixologga murojaat qilishdan oldin men tavsiya qilgan bo'lardim. Psixologlarda supervizya degan tushuncha bor va shaxsiy terapiya degan tushuncha bor. Ya'ni har bir mutaxassis psixolog, psixoterapevt, kerak bo'lsa psixiatr inson bilan ishlayotganda o'zidagi ichki muammolarni, o'zini shaxsiy travmalarini bemorga yoki mijozga o'tkazmasligi uchun bitta so'z bor, proyetsirovati qilmasligi uchun o'zini ustida doimiy ishlash kerak. Maxsus soat supervizyasi bo'lish kerak. Supervizya xuddi diplomga o'xshab, sertifikatga o'xshab, katta A4 formatdagi qog'oz bo'ladi. Soatlari yozilgan bo'ladi. Hech bo'lmaganda 50 soat supervizyasi bo'lsa yaxshi bo'lardi. Mutaxassislarni va shaxsiy terapiyadan doimiy ravishda o'tish kerak bu specialistlar. Ya'ni har bir psixolog, psixoterapevtni o'zini shaxsiy terapevti bo'lishi shart. Masalan, hozir yuqorida aytganingizdek, stomatologga masalan men murojaat qilsam, tishim og'riyotganligi uchun murojaat qilaman va tishim ko'rinib turibdi, og'riqni his qilyapman. U real jarayon. Masalan, oftalmologga boradigan bo'lsam, ko'zimda nimadir muammom bor. Xuddi shunday ko'zimda nimadir muammo bormi yoki burun yoki lorga murojaat qilsam yoki kimgadir yoki dermatologga murojaat qilgan taqdirimda ham terimda nimadir muammo bor va u ko'rinib turibdi, ushlasa bo'ladi, u real jarayonda turibdi, lekin psixologga yoki psixiatrga, psixoterapevtga murojaat qilinganda ko'pincha
bizga ko'rinmaydigan narsalarda bizga ko'rinmaydi va biz og'riqni unchalik real jarayonda masalan urganda yoki chimchilaganda og'riqni his qilmayapmiz. Xuddi shunday og'riq his qilmagani uchun u mana shu noreal jarayon sifatida qaraladi va ko'pincha murojaat qilinmaydi. Ha, shuning uchun ham men sizga yana qo'shimcha qilay deganim shundan edi. Aynan boshida aytganimdek, ruhiy salomatlik bu holat. Ya'ni bizani farovon holatlarimiz hisoblanadigan bo'lsa, siz aytgandek, ushlab ko'ra olmaymiz, yeb ko'ra olmaymiz, ishlab ko'ra olmaymiz va hokazo. Ayniqsa mana shunaqa ruhiy buzilishlar bo'lganda, birinchi o'rinda kredo deyiladi, ishonch. Ishonch bo'lmasa, agarda qanday supervizya bo'lmasin, u 50, 60, 100 bo'lmasin, insonda ishonchni hosil qilish. Bizam psixologlarda, endi psixoterapevtlarda baribir farmakologik yo'nalishlari katta bo'lgani uchun biz bundan ojizmiz. Psixologlarda albatta ishonch, ya'ni ta'sir darajamiz. Mana hamkasblarim turishibdi. Ishonch bo'lmasa, sizga bironta mijoz kelmaydi. A uni o'zimizda orttirish uchun avvalosi birinchi o'rinda biz ularni eshitib bilishimiz kerak. Ya'ni hech bo'lmasa qattadir mana sizni qabulingizga yozilmadi. Qattadir hech bo'lmasa ko'rsangiz, qani bitta kelib ko'ringda, agarda sizda ta'sir darajangiz bo'lsa, sizga keladi. Allohga behisob shukr, bizni tinmaydi. Masalan, shu markazimizda behisob shukr, mana Ulug'bek ham borib ko'rganlar, juda ham yaxshi. Faqatgina biz o'zimizda ta'sir darajani birinchi o'rinda hech qanaqa supervizialarsiz ham oshirishimiz kerak. Agarda diplomingiz katta bo'lsa ham kelmaydiganlar bor. Boy Ulug'bek aytib o'tdilar, bir oy ikki oyda o'sha nomutaxassislar ham yetishib chiqyapti dedilar. Lekin balkim ularda amaliyot jihatidan ko'pdir. Hech kim anaqasiga shaxsiyatiga tegish niyatim yo'q. Lekin albatta bizda psixologlarda mana aytib o'tdilar, eksperimental psixologiya degan darsimiz bor-da. Aynan biz o'tkazadigan metodikalar validligi bilan, ishonchlilik darajasi bilan, isbotlanganligi bilan mana shu psixologiyadan boshlab qo'llanamiz. Ya'ni biz o'sha mijozlarimiz kelganda albatta validligi yo'q metodikani olish bu jinoyat bilan barobar hisoblanadi. Bilasizmi, psixologiya, psixoterapiya o'zi umuman xuddi matematika, fizikaga o'xshab, juda ham chuqur fan hisoblanadi, lekin ularga nisbatan yoshroq fan hisoblanadi. Va keyin boyagi savolingizga qaytadigan bo'lsak, haqiqatan ham ruhiyat mavhum narsa. Siz uni ko'rmaysiz, siz uni faqat his qilasiz. Va bizni ko'rib turgan insonlarga men aytgan bo'lardim, siz faqatgina o'zingizni, holatingizni kuzating. Tuyg'ularingizni kuzating. Nima his qilyapsiz? Tuyg'ingizning nomini bilasizmi? Bu qanaqa tuyg'u? Hozirgi vaqtda o'zimni yomon his qilyapman, mazam bo'lmayapti. A qanaqa tuyg'u his qilyapsiz? Nimani o'yladingiz? Nima haqida o'ylayapsiz? Nima haqida fikrlayapsizki shunaqa tuyg'ular sizga kelyapti? Agar inson mustaqil ravishda tuyg'ulari bilan, fikrlari bilan bemalol ishlay olsa, demak, o'zi chiqib ketadi. Lekin o'zini tushunmasa va yechim topa olmasa, doimiy yomon qanaqadir negativroq bo'lgan tuyg'ulariga unda murojaat qilish kerak bo'ladi. Men hozir yuqorida Ulug'bek aytganidek, hozir psixologiyada diplomli, diplomsiz yoki psixologlarni ko'paygani, bu mutaxassis yoki nomutaxassis. Buni sababi nimada? Opamiz ko'p nima qo'shilmayaptilar. Buni sababi nimada? Mana shu psixologlarni ko'paygani deylik. Men o'zim bakalavr bosqichini pedagogika institutida o'qiganman-da. Biz bilan bitta qavatda psixologlar ham o'qirdi. Men ular 30 yo 35 kishi edi, shu bir guruhda bo'ladigan bo'lsa, men hayron qolardim emas, o'zimcha bir xayolimga kelib qolgan bir narsa, masalan, 30 kishi, 35 ta psixolog qayerga boradi, qayerda ishlaydi, ular kim bilan ishlaydi degan narsa bo'lardi. Masalan, biz bitta bizni institutimizda 35 ta psixolog chiqadigan bo'lsa, boshqa institutlardagi chiqadigan psixologlar bitiradigan, har yili 35 ta psixolog bitiradigan bo'lsa, ular qayerda ishlaydi, kimlar bilan ishlaydi? Hozir o'zi psixologga ehtiyoj degan narsa bir xayolimdan o'tardi va keyinchalik ko'rganimda hali-ku diplomli, ular oliy ma'lumotli pedagogika institutini bitirgan psixologiya yo'nalishini hali-ku diplomli, diplomsiz psixologlar ham juda ham ko'paydi. Buni sababi nimada? Bu nimani aholini psixologlarga bo'lgan ehtiyoji ko'payganidanmi yoki zamon rivojlanganidanmi yoki psixologlar ko'payganidan aholi shularga murojaat qilyaptimi yoki bu sohani bilmasmidik biz avval? Haqiqatan ham hozirgi kunda voya Shahlo opa ta'kidlab o'tgandek, zamon shunchalar shiddat bilan rivojlanib boryapti.
texnika rivojlanib boryapti, to'g'rimi? Hozirgi kunda misol uchun aynan psixologiyada bizda shunaqa fanlarimiz bor, misol uchun har bir yosh davrida o'ziga yarasha inqiroz davrlari bor. Go'daklik davrida yosh davrlar psixologiyasi antagonist, aynan o'sha go'daklik, ilk bolalik davri bor, misol uchun o'smirlik, o'spirinlik yosh davrlarida aynan inqiroz yosh davrlari kechadi. Bu jarayonda ota-onalar ko'proq farzandlar bilan shug'ullanish kerak. Hozirgi ijtimoiylashuv jarayonida, misol uchun mana ta'kidlab o'tadigan bo'lsak, hozirgi kunda ota-ona doim farzandini har bir qadamdan boxabar bo'lib turish kerak, nazoratga olib turish kerak. Va nimagadir shug'ullantirib qo'yish kerak. To'garakkami, repetitorgami, umuman balani bo'sh qo'yish kerak emas hozirgi kunda. Bola qachonki bo'sh bo'lib qolsagina aynan bu jarayonda o'zini yomon his qila boshlaydi. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, hozir psixologlar ko'pligi, psixologlarga ko'proq murojaat qilayotganimizning sababi nimada? Bizning ruhiy salomatligimiz yomonmi yoki zamonni bir boshqa bir sababi bormi? Bundan 20 yil, 30 yil avval biz psixolog degan mutaxassisni juda kam bilardik va kam murojaat qilardik. Va umuman jamiyatda ham psixolog degan mutaxassis juda kam bo'lardi adashmasam. Demak, ehtiyoj ko'payapti demoqchi. Hozirgi kunda aynan psixologlarga ehtiyoj ko'payib bormoqda. Xo'p, bunga birinchi navbatda aytadigan bo'lsak, zamonning shiddat bilan rivojlanishi va psixologiyani tezlikda kirib kelishi. Ikkinchidan, bu talabning ko'payish natijasida psixolog nomutaxassis bo'lgan psixologlarning ko'payib ketishi ham bunda aniq bir o'lchov chegara bo'lmagan shu paytgacha. Ana endi ishlab chiqildi bu qonun, psixolog psixologik xizmat ko'rsatish to'g'risidagi qonun. Ungacha, hozir bugun kungacha bu narsa bo'lmagan. Psixolog bo'lgan, bo'lmagan inson ham auditoriyasi, oratorlik qobiliyati bo'lsa, bo'ldi. Odamlarni o'ziga rom qilib, ko'p mo'may daromad topish maqsadida ham bu sohaga o'zini nima deydi, urvoradi. Lekin shunaqa toifa ham bor-da, endi to'g'ri ko'zingiz bo'lmaydi. Bunga sabab yana bir narsa bo'lishi mumkin, aholi o'rtasida muloqotning kamligi. Misol uchun, misol 2000-yilgacha ham aholi o'rtasida oilada mana o'tirardik, kechki payt ovqatlanib yokida oila bilan muloqot qilib. Hozir kunda nima bo'ladi? Kelamiz, ovqatlanamiz, hamma o'zini xonasiga telefonni ko'tarib kirib ketadi. Muloqot yo'q, bola bilan alohida shug'ullanish yo'q. Yoki bo'lmasa, maktabda nima bo'ldi, nima qo'ydi, bugun nima qilding degan suhbat yo'q. Shu oddiy muloqot ehtiyoji orqasidan ham turli xildagi depressiyalar va nima deydi, zamonga moslashishga ulgurmayotgan yoshlar ham qayerdandir mehr olishni xohlab turib, shu psixologga ham murojaat qilishi mumkin. O'zaro munosabatlarimiz kamayib ketgani uchun ham psixologlarga ehtiyojimiz ko'payyaptimi? Juda ham ehtiyojlar yuzasidan aytmoqchi bo'lyapman. Mana aslida mana muloqot dedilar. Oila bizani kichkina jamiyatimiz. Oilada o'sha kichkina jamiyatimizda ota-onalar qayerda eding? Tegma. Yo'q, muloqot boshqacha bo'lishi kerak. Mana qayerda edingda? Balam kech kelsammi? Desa, lozim topsa, urushmagan bo'lsa so'z sehrimiz ham ishonchli samimiy bo'ladi. Albatta samimiy bo'ladi. Mana bular bilan kollegamiz bitta joyda ishlaymiz. Ishoning, qizimda hali juda endi agressiya payti bo'lganda bitta ikkita urushgan payti bo'lgan. O'g'limni bitta ham urmay o'stirganman. Keyinchalik yana ham mukammal bo'lganda amaliy psixologiyaga qo'shimcha o'qib olganim uchun bitta organizmda kamida to'rtta tomir uziladi. Mana asab. Va cheklovni chiroyli qilib aytish kerak. Teginma, kaltayisan mas. Teginma balam, sinib qoladi, sinsa oyog'inga tushadi. Qani o'ziga zarar, misol demoqchiman. Mana shu muloqot va qattiq katta kinestetika yo'q bo'lib ketyapti. Shuni hisobiga hozirda psixologlar qancha ko'paysa ham, shuncha odamlarni ehtiyoji ko'payyaptiki, men даже ajablanmagan bo'lar edim. Yillar o'tib, har bir odam o'ziga bittadan mana vrach terapevtni tanlaysiz, masalan, ayollar borsa ginekolog. Yo, men bunga boraman, bunga. Har kim o'ziga tanlaydigan darajada bo'lyapti. Negaki, bu muloqotni normal holatda bormayotganligi. Bu bizning ehtiyojimiz, to'xtamaydigan ehtiyoj. Lubok mana ko'chada ham yursangiz, joy topa olmasangiz, so'rab borasiz-ku. Muloqot joyida va odamiga qarab emas, muomala madaniyati bo'lishi kerak. Muomaladan ma'naviyat keladi, ma'naviyatdan munosabat kelib chiqadi. O'tgan tabib deydi,
ko'pchilik aytadiki, men mana bu narsadan boshdan o'tkazganman, shu uchun ruhiy holatdan men chiqib ketganman. Demak, seni ham mana shu ruhiy holatdan chiqarib keta olaman degan nimasi bo'ladi. Lek tushunchasi bo'ladi. Keyin aytaylik, masalan, Ulug'bek bilan biz yaqin do'stmiz. Ulug'bek aytaylik, bir dardini aytdi, bir ruhiy holatini aytdi va do'st bo'lgan uchun bir o'tirib, gaplashib, bir maslahat berdim deylik men. Men psixolog emasman, men jurnalistman. Do'stona bir maslahat berdim. Endi hammaga ham shunaqa, masalan, buni holatida hammaga ham maslahat berishim mumkin, lekin bu degani men psixologman degani emas-ku. Men hammaga ham maslahat berishim mumkin. Boshqa birov aytsam, uzoqroq yoki bir notanish odam mana shunaqa holatda tushdim desa ham, men o'zimni maslahatim berishim mumkin, lekin bu psixologman degani emas-ku, to'g'rimi? Aynan shu masala bo'yicha uzr aytishim mumkin. Boya birinchi gapirganlarida Ulug'bek aytdiki, bizda temperament turlari. Insonda to'rtta temperament turlari bor, ya'ni o'sha xolerik, flegmatik, sangvinik va melanxolik. Aynan biz nima uchun mutaxassis psixologmiz? Ya'ni men ham hech kimni shaxsiyatiga tegmoqchi emasman, amaliyotchi psixologlarni ham, boshqalarni ham. Balkim amaliyoti yaxshidir, u ham bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha ularda empatiya, oratorskaya iskustvo degan narsalarimiz bor. Ular ko'p bo'lishi mumkin, balkim orqalaridan olgandirlar, lekin temperamentini mana siz biz oddiygina mijoz bilan kelsam, bizada markazimiz bor, masalan, menga mijoz kelsa, birinchi o'tirib uni maza qilib eshitaman. O'zini eshitaman. Yo'q, agar o'zi gapirmaydigan bo'lsa, uje intervyu metodidan foydalanib, keyin bilib olasiz. O'sha jarayonda bizada o'sha diagnostika o'tadi, birinchi diagnostika o'tadi. Korreksiyani nima qilsam ekan qilishingiz mumkin bo'ladi, lekin yetib bormaysiz unga. 40 ta metodikadan korreksiya qilishingiz mumkin. Bittasi ishlaydi. Shuning uchun ham temperamentini, mana masalan, xoleriklar jizaki bo'ladi. Sangviniklar joyda o'tira olmaydi, bitta gapirib 10 ta kuladigan yoki flegmatiklar 7 ta o'lchib bir kesadigan bo'ladi. Melanxoliklar umuman o'zida dunyoni suv bosa o'rdakka neg'am deganday o'tirishadi. Bu hammasi neg'am degani beg'am emas. Ya'ni aytgani o'zini o'zi qobig'ida o'tiradi. Shunga qarabgina, deylik, sizga hozir aytganingizda Ulug'bek, siz Ulug'bekka maslahat berdingiz. Sizni maslahatingiz sizga asqotgan. Siz uni o'rganganingizdan keyin unga mutaxassis. Mayli, balkim siz mutaxassis bo'lmasiz, balkim bu jizaki bo'lsa, misol, siz shu jizakiligiga qarasam, faqat jizaki bo'lasan-da degan narsani qo'shib, yoki agar chin do'stingiz bo'lsa, qabul qiladi. Bo'lmasa, jaza va affekt holatida hech qaysi mijoz uncha-muncha odamni eshitmaydi. Ya'ni biza baribir uni temperamentda kelib chiqishi emas, yuz tuzilishidagi masalan, o'sha ifodalar. Ana o'shanga qarab sekin, birinchi diagnostikadan sekin xizmat ko'rsatishga o'tishimiz kerak. Birdaniga hech kim xizmat, "Men hozir keldim, men zo'r qilib bordim" degan psixologga hech qaysiga ishonmayman. Har bir insonda birinchi navbatda kritik fikrlash bo'lishi shart. Har bir mutaxassis, aynan psixolog, psixoterapevtlarni oladigan bo'lsak, o'zini shaxsiy hayotidan kelib chiqib, tajribasidan kelib chiqib maslahat berishi kerak emas. Siz maslahat bergan mutaxassislardan qoching. Sizga nimanidir tavsiya qilishi mumkin mutaxassis. Fandan kelib chiqib, o'zini shaxsiy tajribasidan emas. Aynan shuni ta'kidlash kerak, chunki amaliyotchi psixologlarda men bu bosqichdan o'tganman, senga ham shuni tavsiya qilaman degan narsa bo'ladi-da. Insonlar juda ham noyob. Shu studiyada nechta odam bo'lsa, hech birimiz bir-birimizga o'xshamaymiz. Biz juda ham individualmiz. Har bir insonni vaziyatiga to'g'ri keladigan ideal yechim yo'q. Va psixolog, psixoterapevtni oldiga borganingizda u sizni tinglasa, birinchi navbatda o'zini fikrini sizga o'qitirmasa, sizni o'zingizni sizga shunaqa ochiq savollar berib, o'zingizni o'sha anglashga olib kela olsa va sizga tanlov borligini, qanaqa tanlovlaringiz borligini yetkaza olsa, mana shu mutaxassisni men yaxshi mutaxassis deb aytgan bo'lardim. Endi yaxshi mutaxassis u kamida 4 yil davomida institutda psixologiyani fan sifatida o'rganib, uni bosqichlari kamida o'rgangan psixologda, endi u haqiqatan ham shunaqa. Hozirgi kunda deylik, yetarlicha bilimga, ko'nikmaga ega bo'lmagan mutaxassislarga borib, o'zini ruhiy holatini yaxshilamagani mayli, biroz yomon holatga tushirib qo'yishiga sababchi bo'layotgan mutaxassislarni ham eshityapmiz. Shuning uchun, bu, bilasizmi, har bir insonni o'zini javobgarligi,
har bir qandaydir ruhiy muammo bilan og'riyotgan insonni o'zini javobgarligi yetarlicha bilim va ko'nikmaga ega bo'lgan mutaxassisni tanlash. Buni u inson uchun hech kim qilmaydi. O'zi izlanishi kerak, o'zi o'rganishi kerak, uyalmasdan so'rashi kerak. Sizning qanaqa diplomingiz bor, qayerda o'qigansiz, qayerda ta'lim olgansiz, qanaqa supervizya soatlaringiz bor, o'zingizni ustingizda ishlaysizmi, shaxsiy terapiyangiz bormi va boshqa o'sha mutaxassisga boradigan bemor yoki insonlarni hayotiy natijalari bilan qiziqishi mumkin. Hozirgi kunda har bir insonni, demak, men yana qaytaraman, mas'uliyati o'zida. O'zi izlanishi kerak. O'zi surishtirishi kerak va o'zi topishi kerak. Mijozi bor psixologlarda natija bo'ladi. Agar bo'lmasa, u o'sha yerda o'zida yo'q. Hech kimga talabiga, ya'ni ehtiyoj tug'ilmaydi. Baribir bilim eng katta poydevorimiz bizani. Mana shu natija va natijasizlik haqida ham gaplashaylik. Bizning markazimiz tomonidan, ya'ni o'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish respublika tashxis markazi tomonidan biz aynan shu o'quvchilar bilan va o'qituvchilar bilan ishlaymiz. Shuni aytib o'tishim kerak, hozirgi kunda ruhiy salomatlikda zarar ko'proq asta-sekin kirib kelyapti. Ruhiy salomatlik tushunchasi o'zi bizani hozirgi davrda asta-sekinlik bilan kirib kelyapti, chunki aynan pedagoglar, hozirgi kunda pedagoglar o'rtasida ham juda ham stress holatlari ko'p uchramoqda. Va o'quvchilar o'rtasidagi stress holatlar, ruhiy tushkunliklar, qo'rquv, boya mutaxassislar aytib o'tgandek, xavotirlik darajalari juda ham yuqori darajada kuzatilmoqda va shu asosda bizning markazimiz tomonidan pedagoglar, o'quvchilar va psixologlar bilan ishlash uchun mashg'ulot treninglar ishlab chiqarilmoqda va maktablar butun respublika bo'ylab miqyosida maktablarda aynan psixologlar tomonidan, maktab psixologlar tomonidan aynan shu o'quvchilarni ruhiy salomatligini rivojlantirish, ya'ni tiklash maqsadida trening mashg'ulotlari ham o'tkazilmoqda va shu jumladan ota-onalar ham jalb qilinmoqda. Chunki ota-onalar o'rtasida bo'layotgan nizolar, ruhiy tushkunliklar ham ko'p uchramoqda. Shuning uchun ota-onalar, psixologlar tomonidan ota-onalar bilan ham suhbatlar o'tkazilmoqda psixologlar tomonidan. Mana shu bolalar bilan, umuman yoshlar bilan ishlashda, ular bilan o'sha psixologik tomondan ishlashda ruhiy travma olgan bolalar bo'ladi. Ruhiy travma olgan, masalan, bolaligida yoki o'smirligida travma olgan, ruhiy olgan bo'ladi. Lekin ana shu travmalarni ruhiy kasallik holatiga yetib kelish jarayoni qanday bo'ladi? Qachon, qanaqa holatlarda shu kasallik darajasiga boradi yoki uni oldini olish, uni vaqtida tuzatish deylik mumkindir balki. Shu haqida gapiraylik. Misol uchun bola ruhiy holatga tushib qolishdan oldin albatta maktabda qandaydir nizolar kelib chiqish maqsadida ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Misol uchun o'zini tengdoshi bilan yoki masalan o'qituvchi bilan, o'zini o'qituvchisi bilan ham qandaydir konflikti, ya'ni nizolarga duch kelgan bo'lishi mumkin. Yoki ruhiy tushkunlikka tushgan bo'lishi, bu oilaviy masalaga ham to'g'ri kelishi mumkin. Misol uchun oilasidagi qandaydir muammolar bo'lishi sababli ham bola ruhiy tushkunlikka tushib qoladi va shundan kelib chiqadiki, uning ruhiyatida, ya'ni ruhiy buzilish kuzatiladi va keyin shu tarzda u psixolog bilan ishlashga to'g'ri keladi. Buni aniqlash yoki natijasi yoki kelajakdagi zarari boshqasi qachon ko'rina boshlaydi? Aniqlash bolani kuzatuv psixolog tomonidan bola kuzatiladi. U o'zini misol uchun yolg'iz his qiladi, o'zini boshqalardan ajratishni boshlaydi, qo'shilmaydi yoki asabiy bo'lib qolishi ham mumkin. Misol uchun o'qituvchisi bilan yoki o'zining tengdoshi bilan gaplashayotganda ham tezlik kuzatiladi, urushqoqlik alomatlaridan kuzatib bilib olsa bo'ladi. Va shu tarzda psixolog u bilan sekin ishlash va diagnostik ishlarni olib borish kerak bo'ladi. Ruhiy travmalarga ko'plab sabablar bo'lishi mumkin. Misol uchun nosog'lom oila yoki bo'lmasa nosog'lom psixologik muhit. Bolada aniqlashi qanaqa oson aniqlasa bo'ladi? U sho'x bola bo'lsa, birdaniga umuman gapirmaydigan odam bo'lib qolishi mumkin. Agarda yoki bo'lmasa kam gap, yuvosh bola bo'ladigan bo'lsa, birdaniga jahldor, agressiv, qolganlarga o'zini fikrini o'tkaza oladigan va tengdoshlari orasida birdaniga giperaktiv bo'lib ketadigan bolaga aylanib qolishi mumkin.
Bunda birinchi navbatda doktorlik ko'rsatiladi. Unda hech qanaqa nevrologik buzilishlar yo'qmi? Agar unday bo'lmasa, keyin psixologga olib boriladi. Psixolog uni diagnostika orqali aniqlaydi va korreksiya ishlarini olib boradi. Bu narsa agar vaqtida aniqlanmasa, oiladan mehr ololmaydigan bola bo'lsa, vaqt o'tishi bilan oiladan ololmaydigan mehrini boshqa narsadan olishi mumkin. Ya'ni giyohvand moddalardan yoki bo'lmasa turli xildagi vositalardan o'sib boraveradi. Farqi yo'q. Bu qanaqa narsadan olishi mumkin? Ya'ni unda turli xil narsalarga addiktsiya, ya'ni o'rganib qolish yoki bo'lmasa bog'lanib qolish xususiyatlari kuzatilishi mumkin. Bu oddiy misollardan bittasi. Men shuni aytaman, psixologik travma har birimizda bor. Men shunaqa inson ko'rmadim, umrida hech qanaqa psixologik travmaga ega bo'lmagan insonni. Bunaqasi yo'q. Bolaga eng yaxshi sharoitni qilib bersangiz ham, ideal ota-ona bo'lsangiz ham, baribir har bir insonni o'ziga xos, o'zi anglamagan, lekin hayoti davomida o'sha travma natijasida qanaqadir situatsiyalarga to'g'ri kelib qoladigan travmalar, psixotravmalar har bir insonda bo'ladi. Lekin shu narsani aytish kerak, psixotravmalarni eng asosiy deylik, kelib chiqadigan sababi bu oila. Birinchi navbatda statistika bo'yicha agar oilada muhit sog'lom bo'lsa, oilada farzandga, deylik, farzand bitta buyum emas, farzand ota-onani bir o'yinchog'i emas, shaxs sifatida e'tibor qaratilib, munosabat qilinsa, uni ehtiyojlari inobatga olinsa, yoki bo'lmasam aksincha bor diqqat e'tibor farzandga qaratilib, ota-ona o'zini esdan chiqarib qo'yish holatlari bo'ladi. Yoki bo'lmasam farzandni hamma aytganlariga aytganini qilish holatlari bo'ladi. Mana shunaqa holatlar emas, yo'q. Oltin o'rtalik bo'lsa farzandni hayotida va farzand eshitilsa, har kuni deylik, jamiyatdan qaytgandan keyin bu bog'cha bo'ladimi, bu maktabmi, bu institutmi, suhbat bo'lsa farzand bilan yarim soat ko'zi ko'ziga tushib sifatli suhbat qilsa inson, eshitsa bir-birini. Bugun mani kunim bunaqa o'tdi, bugun sani kuning bunaqa o'tdi deb tinglasa bir-birini. Kritika qilmasa, yomon kritika qilinmasa, haqoratlanmasa ikkalasi bir-biri tomonidan, umuman kontakt yaxshi bo'lsa ota-ona bilan farzandning o'rtasida. Aynan bolalardagi psixotravmalarni ancha-ancha oldi olinadi. Chunki insonning shaxs sifatida shakllanishi oiladan boshlanadi. Bola hali maktabga borgani yo'q, bola hali bog'chaga borgani yo'q, lekin unda tug'ilganidan boshlab xarakter, fe'l-atvor shakllanishni boshlayapti. Qaysi vaziyatda inson o'zini qanaqa tutishi kerak? Agar juda avtoritar, kuchli ota-ona bo'lsa va bolaga o'zini выражаться qilgani deymiz, самовыражение deymiz, o'zini ko'rsata olishga ruxsat berilmasa, bolada shunaqa xarakter rivojlanishni boshlaydi. Va yana bitta misol keltirgan bo'lardim sizda, sizki oddiygina nevrozni oladigan bo'lsak. Nevrozni hozirgi kundagi eng asosiy sababi shartli sevgi deyilyapti. Ya'ni bolani faqat shunday borligicha sevilmaydi. Bolani qilgan qaysidir bir yaxshi harakati uchun balki seviladi. Va shuning natijasida deylik, inson har doim butun hayoti davomida faqatgina o'zini o'ylamasdan yaxshi harakatlar qilishga harakat qiladi. Xudbinlik emasmi bu? Nimaga? Aynan o'sha sevgiga erishish uchun nimalardir harakat qilish, bu xudbinlik emasmi? Inson anglamaydi buni. Eng asosiysi nevrozga chalingan insonlar o'zlari tushunib yetishmaydi nevrozning sababini. O'sha sababini tushunib yetishsa, davoni yarmi bo'lgan bo'ladi. Bu o'zi psixoterapiya orqali. Hammamiz bolalikda yoki o'smirlikda travma olganmiz deb aytayapsiz. Masalan, u qanday aniqlanadi? U qanday bilsa bo'ladi? Masalan, mening bolalikda yoki o'smirlikda travma olgan yoki olmaganligimni, qaysi darajadagi travma olganligimni, ruhiy travma olganligimni siz qanday aniqlaysiz? Agar shu rostdan ham xuddi shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, men o'zim bilmayotgan bo'lsam, o'zim sezmayotgan bo'lsam, balki hozir jamiyatda, oilada yoki ma'naviy, moddiy erishgan natijalarim balki bundan ham yaxshi bo'lishi mumkindir meniki masalan. Siz qanday aniqlaysiz masalan mening ruhiy travma olgan yoki olmaganim yoki qay darajada olganimni? Xo'p, bu sizni mutaxassisning oldiga qanaqa muammo, qanaqa sabab bilan kelishingizga bog'liq. Deylik, sizda misol uchun siz o'zingizni juftingizni topa olmayapsiz. Sizda munosabatlar o'xshamayapti. Siz o'z sababini tushunmoqchisiz. Nimaga menda bunaqa bo'lyapti? Nimaga menda munosabatlarim yaxshi yo'lga tushmayapti? Siz mutaxassisning oldiga keldingiz, psixolog, psixoterapevt farqi yo'q. Siz bilan suhbatlashishadi, sizni eshitishadi. Avvallari sizda munosabatlar qanaqa bo'lganini o'rganishadi. Va sizning hayotiy tajribangizdan qaysidir vaziyatda eslaganingizda, qaysidir vaziyatda
sizda kim bilandir munosabatlarda muammolar bo'lib, o'sha muammolar natijasida noto'g'ri xulosalar chiqarganingiz va u xulosalar sizni deylik ong ostingizdan chiqib kelayotganidan siz tushunasizki, aslida qaysidir bir vaziyatlarda boshqacharoq xatti-harakat qilayotganingiz va shu sababdan sizda munosabatlar o'xshamayotganini tushunib yetasiz. Aynan hozir bilan to'ldirmoqchiman hamkasblarimni hammasini, lekin siz hozir bergan savolingizdan mana qanday qilib aniqlaysiz? Mana deylik biz hozir sizni hozir ko'rdik, masalan, keldingiz-a? Mana hozir biz siz bilan sizga yolg'ondir, nomanda уже operativniy diagnostika ketyapti. Bizda operativniy diagnostika degan narsa bor, bu profiling, ya'ni insonni o'zini tutishidan boshlab har bir ko'z qarashingiz, deylik og'izda masalan yoqmaydigan narsa bo'lsa, og'izlarimizning shakli, ko'zimiz, ya'ni masalan bo'ldi, men sizga yoqmasam siz menga deyishingiz mumkin, yoki bo'lmasa demasangiz ham ko'zlaringiz uje biza ko'zni o'zi gapirmaydi, shaklingiz gapirmaydi, ko'zni qorachig'i. Lekin men sizga hali o'zimni to'liq ochganim yo'q. Men jurnalistik pozitsiyada turibman, xolis turibman. Faqat savol berib, xolis bir savol beryapman. Shaxsiy savollar juda kam beryapman. Men umumiy savol beryapman. Hali to'liq ochganim yo'q o'zimni. Men demoqchimanki, mana shu yerda mana qanday kuzatish mumkin deyapsiz-da? Qanday kuzatish mumkin? Birinchidan, operativniy diagnostika hamma joyda, har soatda, menimcha hamma psixologlarda ishlasa kerak, men shunaqa deb bilaman, chunki mutaxassis bo'lgandan keyin bu profiling mana kerak bo'lsa qo'lingizni jestlaridan ham hamma narsadan bilinadi-da, yoki bo'lmasa siz masalan bularga savol berdingiz-da, kerakli javob ola olmadingizmi? Sizda mana bu peshona qismingiz gapiradi. Ay yo'q, men ichimdan chiqmadi-da, yana bittasiga beringchi deganlaringizni oldindan qarab turamiz-da. Bu profiling, operativniy diagnostika. O'zim kutgan javobni ola olmaganim uchunmi? Asl psixikani, ruhiyatni qora korobkaga, yashikka o'xshatishadi. Va bo'lganda ham bitta yashik emas, qop-qora, o'rganilmagan, tushunib bo'lmaydigan, ustma-ust turgan bir nechta qutiga o'xshatishadi insonni ruhiyatini. Insonni ruhiyati juda ham murakkab. Va hech bir psixologiyani, psixoterapiyani bilgan mutaxassis sizni to'laqonli bila olmaydi. To'laqonli bila olmaymiz. Biz sehrgar emasmiz. Biz faqat o'zimiz olgan bilim va ko'nikmadan kelib chiqib xulosa qilishimiz mumkin. Faqatgina shu, bundan ko'p emas. Boya ta'kidlab o'tdi, Shahlobam avvalambor insonda o'zida ishonch dedi, to'g'rimi? Bu psixologimiz ta'kidlab o'tdi, mas'uliyat degan narsa va aynan oila bo'yicha ijtimoiylashuv jarayonida jamiyatning katta kichik bo'g'inlari bu aynan oiladan tashkil topgan. Oila bu aynan oilada ota-ona san'atkor. Farzand esa kim hisoblanadi? Aktyor bo'ladimi, kim bo'ladi endi? Rol o'ynaydigan san'at asari bo'ladimi? Xo'p, shunda. Tarbiya jarayoni esa bu aynan ana o'sha farzandlarga beriladigan tarbiya hisoblanadi. Demak, oilada aynan ota-ona farzandni doimo to'g'ri tarbiyalasa, erta kelajakda u baxtga erishadi. Misol uchun, oilada 2ta, 3ta, 4ta, 5ta farzandi bor oilalar bor, to'g'rimi? Ota-ona har doim ana o'sha 4 xil, 5 xil farzandiga qarab muomala qiladi. 4 xil, 5 xil muomalani amalga oshiradi. Yana bitta qiziqtirgan savol bor menda. Bu o'zimni shaxsiy qiziqtirgan savolim. Mana boshda gaplashdik. Tishim og'risa tish shifokoriga boraman. Ko'zimda muammo bo'lsa oftalmologga boraman va tishimni tish shifokor davolasa bu yaxshi. Agar shifokor qandaydir xato qilsa yoki nimadir xato tashxis qo'ysa, xato davolash bo'lsa, tishim qonashi mumkin, yiringlashi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Masalan, ko'z shifokor qandaydir xato qilsa, o'sha ko'z nurimda qandaydir yana salbiy holatlar bo'lishi mumkin. Natijasi yaxshi bo'lgani yaxshi. Yaxshisini aytaman, palon shifokorga bordim, palon ko'z shifokorga, ko'zim juda yaxshi bo'lyapti, tishim yaxshi bo'lib ketdi deyman, lekin natijasi yomon bo'lsa, uni ham aytaman. Masalan, kimgadir aytaman, unga borma, tishim bilan boruvdim, yomon bo'ldi deb aytaman. Psixologiyada bu qanaqa bo'ladi? O'sha natijasi yaxshi bo'lsa, yaxshi. Lekin natijasi yomon bo'ladigan holatlar, bu ham yuqorida aytganimizdek, aynan ko'z bilan ko'rib, qo'l bilan ushlab bo'lmaydi-ku bu holatni ham. Natijasi yaxshi bo'lsa, yana ham rivojlanib ketadi, yaxshi bo'ladi hayotda, yashashda, jamiyatda yaxshi bo'ladi. Lekin natijasi yomon bo'lsa, o'sha psixologni
muolajalarni natijasi yomon bo'lsa-chi, bu qanday bilinadi, bu qanaqa holatda aksiyalanadi? Mana biz ta'kidlab o'tdik, markazimizda umuman tinimsiz odam armaydi, to'g'rimi? Misol uchun aynan o'sha bolalar psixologiyasi yo'nalishi agar o'smirlik yosh davrida ko'pincha inqiroz yosh davrlariga duch keladi. Hattoki ota-ona ham farzandini boshqara olmay qoladi va bu jarayonda psixologga murojaat qiladi. Ma'lum muddat davolanadi u jarayonda aynan ishlaydi aynan o'sha bola bilan va bu jarayonda ota-ona natija yaxshi ekanligini nima qiladi? His qiladi va yonidagi o'sha sheriklari yoki bo'lmasa qo'ni-qo'shnisi so'rasa, bu jarayonda tavsiya qiladi. Qarabsizki, yana ko'payadi. Qolganlar ham bor. Biz ham klinik psixologiya o'tamiz, no bularda klinikada farmakologik jihatidan, ya'ni boshing og'risa tsitramon ich emas. Bizda yana o'sha anoroid holatlar holati bilan boshida ruhiy salomatlik ham bu farovonlik holati dedim. Biz holatga javob beramiz, ya'ni deylik siz menga keldingizda o'sha holatingizga javob beramiz, lekin bo'ldi bundan keyin men sizlar bilan ishim yo'q emas. Lekin kelish kelmaslik bilmadim, boshqa psixologlarni men masalan shu markazimizda yana kelaymi deyshadi, obichna doktorga yana kelamanmi deydi-ku, shunaqa desa bilmadim, ixtiyoriy ravishda. Inson xohlamasa, ishoning, xohlamagan ovqatingizni yemaysiz-ku bitta o'sha narsada, inson xohlab kelsa, natija samarasiz bo'lmaydi. Ko'pincha bu shaxs o'ziga oid bo'ladi, bu shaxs o'ziga bog'liq bo'ladi. Misol uchun bitta psixologga borgandan keyin uni bilib, ko'rib boradi mijoz. Undan keyin misol uchun 10 ta seans belgilangan bo'lsa, 3-tasiga borib bo'ldi, men natija sezmayapman deb tashlab qo'yishi mumkin. Misol ko'z doktoriga borganda ham dorilarni kerakli vaqtda ichib yuradi, qanchadir oy mobaynida. Psixolog aytgan tavsiyasini misol qilmasligi mumkin. Yoki bo'lmasa u aytgan yo'nalishlar bo'yicha, u aytgan tavsiyalar bo'yicha harakatlanmaydigan bo'lsa, bo'ldi, psixolog yaxshi emas ekan, yoki men undan hech qanaqa natija ola olmadim deb o'zidan emas, psixologga yomonlashi mumkin, ayblashi mumkin. Ko'p holatlarda biz psixolog oldiga o'zimiz anglab, o'sha yerga boramiz, aynan ularni tanlab. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, ko'pincha shaxsi o'ziga, ya'ni mijozi o'ziga bog'liq bo'ladi bu holat. Psixolog, psixoterapevtlarda sehrli tayoqcha yo'q, sehrli tabletka yo'q. Bitta seans, bitta konsultatsiyada natija kutishmasin. Chunki juda ham anglagan, asosiy klientlar bo'lsa, patsientlar bo'lsa chiqib ketishadi, situatsiya yengil og'irligiga qarab. Lekin aslida mutaxassis bilan insonning o'rtasida compliance alliance, psixoterapevtik alliance yaxshi bo'lishi kerak. Ikkita odam tushuna olishi kerak. Birinchi navbatda murojaat qilayotgan insonni maqsadini o'zi tushunish kerak. Mani mana bunaqa muammoim bor, bunaqa maqsadim bor, shu maqsadimni o'zingiz ishlamoqchiman. Psixoterapevt yoki psixolog shunga qarab ketadi. Qancha vaqtda ikkalasi birga ishlab, hamkorlik bu, faqat terapevt tomonidan emas. Hamkorlikdan qancha vaqt kerak, qancha seans kerak, shu odatda psixologik kontrakt tuziladi ikkita inson o'rtasida. Ana o'sha kontraktni ikkalasi to'liq bajarsa, ya'ni terapevt o'zini qo'lidan kelgan usullari bilan u bilan terapiya olib boradi va deylik, insonga mustaqil ravishda uyiga ketgandan keyin bajaradigan qanaqadir mashqlar beradi. Ana o'shani u bajarib, ikkalasi o'zini mas'uliyati doirasidagi hamma ishni qilinsa va o'zgarish yaxshi tomonga sezilsa, ana u foydali hamkorlik bo'lgan bo'ladi. Rahmat. Afsuski bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti. Bugungi mehmonlarimizga, mutaxassislarimizga tashrifingiz uchun, bildirgan fikrlaringiz uchun alohida tashakkur aytamiz. Tomoshabinlarimizga esa mana shu hozir biz ko'rsatuv davomida gaplashgan gaplarimiz, fikrlar qaysidir darajada foyda bergan bo'lsa, gaplar zamirdagi gaplar foyda bergan bo'lsa, biz bundan xursandmiz. Ruhiy holatingizga e'tiborli bo'ling, o'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.